Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana ko'rib turibsizlar, Rossiya shahrida biz, Moskva shahridan, Sankt Peterburg shahridan ketmoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz diqqatiga mana sifatli рейсовый qonuniy avtobuslarimiz, UzAvtotranslands. Aziz yurtdoshlar, shunaqa рейсовый avtobuslarda ketmoqchi bo'lsalaring, ekranda ishonchli nomerlar, tanlovda adashmasdan bemalol telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. Bu avtobuslarimiz рейсовый, davlatni avtobuslari, to'lsa to'lmasa jo'nab ketadi. Aziz yurtdoshlar, kassa raqamlarimiz +7 929 693 49 97. Tanlovda adashmasdan bemalol, bexijolat telefon qilib bog'lanib kelaverasizlar. 60 kilo yuk положено, bemalol kelib shunaqa комфортабельный avtobuslarda ketishlaringni tavsiya qilib qolamiz. Tanlov o'zlaringda, tanlovda adashmanglar. Sog' bo'ling.